Dahshat o'ynaymiz. Vilchamiz bor, mana ekan vilcha chiqdi. Tak, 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 tak. Ana shundan 1 minut olamiz. $50 o'tamanman. Qancha? O'tdingmi? O'taman. Da, san o'tolmaysan. Man sendagi botlar bilan bugun videoda man yutaman, chunki man bu yo'llarni olib ketdim birinchi. Shu yerdan 1 minut olamiz. Nechi pul olyapsan? 80. 80? Man 100 olaman. Sog'ayman, sog'alar. Free. Join group deb bo'lmasa, man sog'alar. Sigma bu nechun ularni esasi? Sigma bo'yo kelyaptimmi? 3500. Ha? Да, да. Keyingi zonaganda. A? O, man oson ekan. Uka. Nimaga? Bu birinchi zonaga Floatimi? Floati, Floati, wow, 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 wow. Float aka, ishlatdi Float aka. Float aka, ishlat Float aka. Yaxshi. Float aka bola ishlatdi, ayronman. Mana ayronman Float ishlatdi. Float bola man qanday olishni o'rgataymi uka senga? Ichkarigini mana bu yerda sovg'achalar bo'ladi. Mana bu bor, ana shu yerga sovg'a keladi. Mana bu yo'lni o'tamiz. Shuvay, yoy yoy, shuvay yoy yoy yoy. Unda olg'a bu. Man o'zim. Join community qilasan, keyin bosasan. Sigma boy. Sigma boy, Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Nasıl gelirse Sigma, Sigma boy. Two, one, two, wait a second. One, two, three, four, five, nine, two. Bola bu yoqqa o'tolmiz, yani Bugun. Давай. Kam, man yutaman, man comeback qilaman. No, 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 man comeback qilaman, man. No, bugun mani ham davrim kelsin, o'zi bittacha, ikkitachami, ikkitami, uchtachani yutding sen. Yani maksimum kuchaytiramiz. Ne kuchaytiramiz. Wow, Sigma boy 5 ga beryapti. Sigma boy. Yaxshi, 500 dollardan berib to'xtatdi. Sigma boy. Bola kim eshikka qo'shdi? Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Oh, kim mana shu videoni ko'rgan bo'lsa, albatta like obuna bo'lish kerak va ukamning kanaliga ham o'tib obuna bo'linglar, Flyga ham obuna bo'lib qo'yinglar, to'g'rimi? Ukam. Man comeback qilaman deganda 200 dollar. Bola o'zini bag'rimga solmishim 200 dollarlik limoncha olamiz. Ukam, уже man yutdim. Ukam, keting, bu safar man yutaman, doimgidek emas. Och ko'rsa mani ko'zim qani. Ba, qani qilding? Hamma pulingni to'pladingmi bir joyga? Ko'zimni bilan Okey, comeback, bag'rim sen comeback qilaman-da. Comeback bo'yicha u man emas ekan bola. To'g'ri, kamalak. Uni doimgisi o'tolmas. Uka qanday o'tdi? Shunday. Sizga oshish kerak. Oshish kerak. Da, nima oshirishim kerak ekan? Oshish kerak. Turistga. Oshish kerak. Turistga. 300 dollar? Bola, mana murjaman, chunki ukam 200 ga oshirgan bo'lsa, men 400 ga pul oshirdim. Bitta maksimum kuchaytirdim. Ukam mana shu yerdan o'tdi. To'xtanglar bolalar. Kim tigigacha oshiryapti. Mana pulim tugaguncha oshirgan, lekin pulim yetmayapti. Uka qanday o'tding ona? Aytib sir dedi. Mana sizni o'zi. Mana o'zi. U speed bormidi? Speed bormidi? Hozir o'zi. Fu, fichu. Speed ham oshirish kerak ekanda. Bu o'yinda uncha faqat voy, speed oshiraman deganim bo'ldim. Bu emas, speed oshirish kerak ekan o'zi bo'ldi, jump ham. Jump bilan birga ketsa, tezlashib ketdim bo'ldi, man bo'ldi. William, William. Sekin, sekin. William, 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 William. Bola tezligi ham oshirish kerak ekan. Tez ketsak ekanlar. O'yin oxirida nomini aytamiz, ham to'g'rimi? Judayam qiziq o'yin ekan. O'ynash uchun maslahat berib yuboraman man bola. Maslahat zo'r o'yin, zo'r. Bola, rare zona, epic zonaga o'tish kerak. Epic. Hamma tez kelamizda sakraymiz. O'tdik. Birinchisiga o'tdik. Dahshat o'yin. Ikkinchisiga voy, tek qoldik, tek qoldik bola, bola, bola. Xotirlama, xotirlama. Ukamga like bosamiz bola. Hozir ukamga like bosamiz. Uka, senga like bosdik, menga ham like bos. Kim kuchliroqligini men bu yoqdan bilib olsak bo'ladi. Menda 6 emas, zo'r ketyaptim. Ukam mendan yaxshi emas ketyapti hozir. Men yutyaptim. 5ga. Men 5 gadan beri to'xtagan bo'lsa, 3ga to'xtasa, 6ga. Lekin 6ga, menda ham 6ga. 6 3 6 esa level oshirishmi? Level oshirish bo'lsa, ma. 7. 7ga. Menda ham 8. Endi uka, endi speed ham oshirib qo'yish kerak. 7. Ha? Va men uka, man nimadir bo'lib o'tdi menga. Bo'ldi. Nimadir bo'lib o'tdi menga. Kommentariyada mani yaxshi o'yna olmaydi deb yozmanglar iltimos. Lekin yaxshiroq o'ynash harakat qilib biz ham. Uka, to'g'rimi? Hozir men bir minutcha olishim kerak. Uylar esa bor ekan bola, Brizon, Ralizondan yaxshi bu epizodni bola, qani uka? Birinchiga sakirdim. Birinchisiga man sakrab o'tdim uka. Ikkinchiga sakirdim. Bilmadim. O'tdim. Даже, да. O'tdik biz. Biz o'tamiz deydikmi? Maqsaddan qaytmaymiz. Maqsaddan qaytmaymiz. Lekin bola qaytish ham borda, bola uka, to'g'rimi? Uka, bola. Men ukamdan kuchayamanda bola shu endi. Siz gapmi gap? Ukamga yutqizsam, bu safar ham ukamga yutqizsam, botman aka. O'zi kam-kam qo'llar yutdi ukamni ham. PvP o'yinni birinchi videom, unda ukam qatnashmagan, ammo yangi videolarımda ukam qatnashib boshladi. Uka ozgina qoldi minut tugashiga. 1 minutdan kuchaytirib tashla. Sekin ashula bo'lib eslatib. Uka, bir uning nechasi tegmadingiz, xo'p. Ket $400. Kam. Aha. Men maksimum kuchaytiraman. Uchun kerak ekan, 2ga. 11ga. Nimaga kelasan man o'zim? Kema. Nima? Bermayman. Bu qanday bo'lar ekan? Bola ochadi, yana chiringa. Uka. Maska, nima meni bir umidlama tegilsin? Okey? Men bir umidlama tegmas. Da, men bir Davron hozir minutimiz tugaydi. Men tezlik maksimum kuchaytirdim. Men bu yerlardan o'zim qiynalib o'tdik. Biz qiynalib o'tdik. What the fuck? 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 Bola o'tamiz. Yurgan ketdim man bu yoqdan. Oldin boshda bola ukam aytgan juda ham qiynalyaptimda tezligi. Unda eng muhim tezlik ekan dedi bola. Mana bu yoqda ham yurgan qoldik. Mana keyin ham bola sizlar aytib beramiz. Ichga harakat qilib ko'ramiz. Like bossangiz, siz like bossangiz biz o'tamiz. Aka, lekin 200 200 keldi. Umrachilarni chertgan endi. Bola boshim katta ish qoldi. What the bola? Boshim katta qoldi. Bala. Ya bosh katta o'ldi, man bosh katta o'ldim. O'tdik. Bola, bola, nima degandim, o'ta olsam bunisiga o'tdik. Legendary arenaga уже keldik. Legendary arena, legendary arena, legendary arena. Bola balerinalar ko'rib boshladim. 500 dollar. Nima? Bir ka? 6 dollar. Bola bir ka. Judayam zo'r narsa bu. Uzoqroqdan kelamizda bir saklaymiz. Da, o'rgandik bu yoqni ham. Da. Gambek. Bola. Yana nasıl enjoy. Bola, u ukam. Obunachilarning oldida sharmanda bo'lsin degan, qani sharmandalik, qani bola? O'tdim, o'tdimmi? Sharmanda bo'lmadimmi? Kan olib keldimmi? Бля. 200 millionlik. Kamil, level ochib tur, minut tugatdi, minut tugatdi. Nima aytdim, titrab? Bugungi videoda Nima qildim man? Bilasizlar, na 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 na. Yo'q, yutmagan bo'lish mumkin. Sizlarni qani o'ylab tekshirib ko'raqan. 11 ga 0. Men oldin like bosmasdan. Nima sen like bosib qo'ying? 10 ga va bu 1 ga. Kam 5, kam 5. Da. Level oshirish bilan shug'ullandingmi sen? Bola, sen bola level oshirdi. Man ko'zlarim bilan kuzatib turganimcha. Man aldadim seni buni. 3 ga hammasiga iloji boricha bir nima aytdim bola? Yutganga hozir man o'yin nomini ko'rsataman degan bolalar. Hozir o'yin nomini ko'rsatib ketdik. O'yin nomini ko'rsatib bu bolalar. Endi boshqa. Bola o'yin nomini ko'rsatib o'tamiz. Mana o'yin nomi Blamey Obby Daily Magazine. Короче, bola videomiz tugadi. Hammanglar xayr bo'ldi, obunachilar.